Sedic International takdim etadi. Bernard Rose filmi. Film real voqealar asosida suratga olingan. Ayg'oqchi samuray. İki yüz altmış yıl mabeyinde Japonya dünyadan üzülüp yaşadı. Keyin qora kemalar süzüp geldi. Ve Japonya'nı özgertirip yubordu. Yoki Suketora, Syogunlik bosh vaziri. Hoy, Hayabusa. Xayrli kun, ser. Men Matthew Perry, Qo'shma Shtatlar harbiy dengiz floti qo'mondoniman. Ezgu maqsadda keldik. Menda prezident Fillmore'ning shaxsan Yaponiya imperatoriga yo'llagan maktubi bor. Bizga ma'lum. Imperator zoti oliylari hukumatning qadim qonunlariga ko'ra, chet el bilan savdo-sotiq, sayohatlar, uchrashuvlar, ajnabiylar bilan muloqot taqiqlangan. Biroq dunyo o'zgarmoqda va ba'zan qonunlarni o'zgartirish maqsadga muvofiqdir. Nima deyapti u? Janob, meni kechiring. U cho'chqaday xurxurlayapti. Gapini tushuna olmayapman. Undan sekin va aniqroq gapirishini so'rasam maylimi? So'zlaringizni tarjima qilib turaman. Iltimos, iloji bo'lsa sekin va tushunarliroq gapirsangiz. Nima dedi bu? Menimcha bu gallancha, ser. Gallancha biladigan bormi? Marhamat, sovg'alarimizni qabul qiling. G'arb sizga eng yangi g'aroyib mo'jizalardan namunalar taklif qiladi. Bu Morze telegraf apparati. Endi har qanday olis masofaga bir zumda xabar jo'natish mumkin. Bu esa fotokamera. Tevarak atrofini qog'ozga aniq va ishonchli muhrlaydi. Jo'xoridan tayyorlangan Kentucky viskisi 25 yillik. Marhamat, tatib ko'ring. Bu 45 kalibrli, ishonchli qurol. Korpus temirdan. Unga tinchlikparvar deb nom qo'yganmiz. Qora kemalarning kelishi
Ko'p samuray hukmdorlarini cho'chitib yubordi. Itakura Katsuakira, Annaka qavmi hukmdori. Malika Yuki, Katsuakiraning qizi. Bu menmi? Yomon emas. G'arbcha usulmi bu? Ha, ota. Kutubxonangizdagi gollandcha kitobdan ko'chirdim. Mahoratga erishibsan. Kadziro, kirsin. Xo'p. Turmushga chiqadigan payting keldi. Naslimiz davom etish uchun kuyov kerak. Sizumira yaxshi oiladan. Senga munosib er bo'ladi. Yaponiyadan ketishinga yo'l qo'ya olmayman. Qolaversa, Amerikada faqat yaramas yovvoyilar yashaydi. Hatto Edoga ham yubora olmayman. İloji yo'q. Baribir yengishadi. Kadziro, yo'ldan qoch. Endi tamammiz. Kadziro. Ha, janob. Samuraylarni yig. Xo'p. Nima bo'ldi? Hayotimiz sokin edi. Necha asrlarki tinchlik, osudalik og'ushida yashardik. Zinnay Karasava, Annaka qavmidan. Hozir. Tiyamuru. Ozgina qoldi, sabr qil. Bo'ldi, bo'ldi. Mana. Barakalla. Yaxshi. Şık
Ammo Karasava oilasida bir sir bor edi. Jinoyatchi. Ko'tar. Bu bosh yogun Yasu Takugawa. Bu bizning Annaka qavmimiz. Yodingda tut, Jinay. Bu hanjarni bobomizga Shiyogun Tokugavaning o'zi bergan. Avlodma avlod ninja bo'lib kelganmiz. Biz Shiyogunning sodiq ayg'oqchilarimiz. Annaka qavmiga xizmat qilishimiz sezmasliklari uchun. Senga ninjalikning barcha sirlarini o'rgataman. Biz Shiyogunning ko'z va quloqlarimiz. Biron fitna yo notinchlik sezsang, darhol bizga xabar ber. Ikkilanmay yetkaz. O'zgarish yo'q. Seni hech kim bilmasligi kerak. Yampo dorixonasiga. Shuni jo'natsangiz. Xo'p bo'ladi. Odamlarga qo'shil. Ajralib turma. O'zingni ko'p namoyon qilma. Pand berma. O'zingni sharmanda qilma. Mast bo'lar darajada ichma. Hech kimga, hatto xotiningga ham aytma. Agar bilib qolsa, hammamiz o'lamiz. Karasava oilasining siri shu edi. Biz avvaldan ayg'oqchi bo'lib kelganmiz. Ketdik. Chaqirishyapti. Nima bo'ldi o'zi? Buncha hayallab ketdi, ha? Salom. Ha, keldingmi? Kuttirganim uchun uzr. Hisobchi bo'lsak ham bizni bunaqa kuttirma. Qurol bordor u yoki qani? Kelib qolar. Nima bo'lyapti, ha? Bilmayman, tushunmayapman. Ana u. Qurol bordor uki. Zo'rg'a uyqudan turdim-a. Shu yetmay turdi o'zi. Urush bo'ladi shekilli. Ha, bu ketishda aniq urush bo'ladi. Urush? Ha, ketdik. Oxirgi marta qachon urush bo'lgan? Ortingizdan yetib olaman. Yanami? Doim muhim bir ish chiqsa, qorni og'rib qoladi. Yur, yur. Yur, yur.
Edo'ga shoshilinch dori buyurtirmoqchiman. Qiziq, hukmdorimiz nimani o'yladi ekan? Fitna boshlayapti. Dori jo'nating. Shuni jo'nating. Xo'p, janob. Rahmat. Hayr, salomat bo'ling. Men ketdim. Boraver. Matayamon, ha janob. Ko'p yil xizmat qilding. Minnatdorman. Gaziro, ha janob. Matayamonga yaxshi nafaqa belgila. Xo'p bo'ladi. Sürel, sürel, sürel. Dinle kanı. Ana, geldi. Uzur. Boshingizni ko'taring. Barchangizga ma'lum. Yaponiyaga qora kemalar suzib keldi. Ajnabiylar Siyogunni savdo shartnomasi imzolashga undoshmoqda. Maqsadimiz ezgu deyishyapti. Ammo aminman, aslida bizni ishg'ol etishmoqchi. ...260 yillik tinch hayot samuraylarni bo'shashtirib qo'ygan. Biz yana baquvat abjir bo'lishimiz zarur. Ruhimiz va tanamizni tiklaymiz. Erta tongdan quyon vaqtida yugurish musobaqasi boshlanadi. Past baland so'qmoqlar, tepaliklardan iborat 58 kilometr masofaga yugurasizlar. Qavmdagi barcha jangchi qatnashadi. Samuraylar ham, sipohlar ham. 50 dan oshmagan hamma jangchi yuguradi. Yana bir gap. Musobaqada kim yutsa, mukofotiga har qanday xohishi bajariladi. Tushunarlimi? Tushunarlimi? Ha janob. Yugurish musobaqasi. Bel og'riq bilan qanday yuguraman? Ellik sakkiz chaqirimga yugura olmasam kerak. Charchab qolamiz.
qorong'ida qaytib kelamiz. Biz hisobchilarga baribir g'oliblik nasib qilmaydi. To'g'ri. Momose. Musobaqada yutishim shart, qanday bo'lmasin. Agar yutsam, hammamizga yaxshi bo'ladi. Tushunyapsanmi? Ha. Shunday. Tezroq yuringlar. Biz oddiy jangchilar bilan yuguramizmi? Boshqa ilojimiz bormi? Kiranasin. Xursandmisan? Ha. Quvonyapsanmi? Ha. Yuzidan ma'lum. Qavmimizda bundan tez chopadigan odam yo'q. Omad senga. O'qdingmi? Gapir. Nimani o'qishim kerak? Oyog'ingni urib sindiraman. Sekin yugur. Janob, men ham yugursam maylimi? Qoch yo'ldan. Oyoq tagida o'ralashma. Nima bo'ldi? Buyurtmani bekor qilsam bo'ladimi? O'sha zahotiyoq jo'natib yubordim. Allaqachon yo'lda. To'g'ri doriga buyurtma beribman. Iltimos, bekor qiling. Xavotir olmang. Doimgidek Edo'dagi dorixonagami? Yangi buyurtma jo'natasizmi? 3 kundan so'ng yetkazishadi. Janob Karasava. Oddiy musobaqa ekan. Hech qanday fitna yo'q. Xatni qaytarish zarur. Malika Yuki qani? Bilmayman. Yuki xonim. Ko'zing qayoqda edi? Xonimni ko'rmadim. Tentak. Qayerga ketdikini? Qoch. Yuki.
Hali ham qizimga uylanish niyatidamisan? Albatta janob. Unda uni top, uyga qaytar. Xo'p, uzoqqa ketishi mumkin emas. Darvozadan o'tkazishmaydi. Chopar o'tib ketdimi? Ha, yaqinda. Ruxsatnomani ko'rsat. Xatimga ko'ra, Edo'dan qotillar jo'natishadi. Ularni to'xtatishim zarur. Qoy. Sen nima olib ketyapsan? Yaxshi narxga beraman, janob. Mana, ko'ring. Oyog'imda jon qolmadi. Nihoyat. Yetib keldim. Hoy bola, nima qilyapsan? O'zi qorin teryapman. Yaxshi. Ko'p terdingmi? Yetarlicha. Ko'raychi. Hozir. Qani berchi. Uncha ko'p emas-ku. Savatim qo'zi qoringa to'la edi. Samuray ag'darib yubordi. Isming nima? Isuke Fukumoto. Isuke Fukumoto. Sen Isuke ma? Katta bo'lib qopsan-ku. Ko'zlaring kambayning o'zi. Otamni tanirmidingiz? Otangni kambay nayza bardor deyishardi. Menga nayza ishlatishni o'rgatgan. Ammo hech qachon urmagan. Vafot etganiga ham ancha bo'ldi. Onam hali kichkinasan deydi, lekin men otamday samuray bo'lishga tayyorman. Men ham yugurmoqchiman. Isuke, shashting baland. Samuraylar qatori yugura olasanmi? Uzoqqa yugurishda qo'l mana bu yerda turadi. Gavdangni tik ushlaysan. Boshing egilmasin. Xo'pmi? Iyagimga qilishtirilgan deb o'yla.
Boshingni tik tut. Taranglash. Qo'l oyog'ing shunday harakatlansin. Tushundingmi? Mana shunday. Qani? Xo'p. Endi sen. Bu senga, kimonomdagidek naqsh solinga. Bugun ertalabki kimonoyingmi? Ha. Agar birinchi yo ikkinchi o'rinda kelsam, birinchi. Hoziroq yugurib kelay. Tez yuguring, bo'lmasa uraman. Bo'pti. Ketdim. Hozir ovqat tayyor bo'ladi. Darrov qaytaman. Dadam bilan yugurmoqchiman. Tayotaro. Jim o'tir, jahlimni chiqarma. Oh, janob Uesugi. Bir piyola choyga kirmaysizmi? Bir zumgina, uyim ana u yerda. Yuring. Marhamat. Hoy, orqaga. Ibodatxonaga kun bo'yi yugurib bordim. Tansirab qoldim. Siz esa chopqir oyoqlar bilan tug'ilgansiz shekilli. Shundaymi? Marhamat, oling. Odamlar poygaga pul tikishni boshladi. Bilaman, siz peshqadam chopog'onsiz. Sizga kichik bir iltimosim bor. Shu musobaqada yutqazib bersangiz, iltimos. Nima? Ha. 10 tilla tanga. Agar yutqazsangiz, mana shu tangalar sizniki. Nima deysiz? 10 riyo? Ha, mana. Oldindan bir qismini olib qo'ying. Qolganini poygadan so'ng olasiz. Hammasi yaxshi bo'ladi. Kelishdikmi? Oyo, ovqat yegim kelyapti. Otangni kuta olmaysanmi? Ozgina sabr qil. Hozir suzamiz. Xo'p. Hozir suzamiz. Ana, keldi. Nima bu? Sovg'a. Voy, qayerdan oldingiz bularni? Bir to'ramiz mehmon qildi. Qornim to'q. Tayotoro ikkalangiz. Tushundim.
Ota siz ko'proq yeng. Ha, to'g'ri. Ertalab yeysiz. Sizga quvvat bo'ladi. Meni o'ylama. Yeyveringlar. Unda musobaqani oxiriga qoldiramiz. So'ngra hammamiz birga yeymiz. Otam g'olib bo'ladi. Ha, albatta yutadi. Agar tanlashingga to'g'ri kelsa, g'oliblikni tanlarmading yoki boyib ketishimiz nima? Senga qaysi ma'qul? Albatta g'oliblik yaxshi. Agar yutsangiz, hukmdorimiz har qanday xohishingizni bajaradi. Samuray bo'lishingiz mumkin. Ozgina yeng. Isuke. Oye, men keldim. Isuke. Buncha uzoq qolib ketding. Rosa xavotir oldim. Kiyo. Bu kishi janob Mataemon Kurita bo'ladi. Otamni do'sti. Uyimizda mehmon bo'lasizmi? Faqirgina yashaymiz. Ehtiyot bo'ling, sirpanib ketmang. Ha. Marhamat. Rahmat. Katta rahmat. Uzr. Marhamat. Isuke, mehmonni boshlab kir. Xo'p, oya. Rahmat. Qanday ajoyib sake. Rahmat. Qo'zi qorin sotibdi-da. Isuke, bugungi topganlaring qani? Men ehtiyotlab olib qo'ygandim. Shug'ullanayotganda. Sizdan bag'oyat minnatdormiz. Voy, shuncha ko'pmi? Isuke, barakalla o'g'lim. O'g'lingiz botir samuray bo'ladi. Shunga umid qilaman. Otasidan erta ayrilgan bola bardoshli, kuchli bo'lib ulg'ayadi. Unga musobaqada qanday yugurishni o'rgatibsiz? Aslida bu meni vazifam edi. Sizga yana rahmat deyman. Tashakkur. Sizni farzandlaringiz bormi? Yo'q. Oyi. Kim ekan? Mendan cho'chimang. Seni taniyman. Annaka qavmidansan. Ha? Qornim o'lguday och. Kun bo'yi tuz totganim yo'q. Yaramasda uning kimanosi bor ekan. Yo'q.
Yok. Musobaqa bekor qilinadimi? Jim bo'l, musobaqa o'tkaziladi. Tushundingmi? Tushundim. Mazali ekan. Osh bo'lsin. Qayga ketyapsan? Edoga yo'l oldim. Edoga? Nega? Mayli, oldin yeb ol. Biron sababi bo'lsa kerak. Ruxsatnomang bormi? Ruxsatnomasiz bu ahvolda darvozadan chiqa olmaysan. Edo. Yampo dorixonasiga. Nima qilishmoqchi ular? Hayabusa. Sen Annaka qavmidan eding-a? Ha, janob. Uyingni sog'ingandirsan? Yo'q. Ular bilan muzokara qilib o'tirishga vaqtim yo'q. Bu harakat qilish zarur degani. Tushunarlimi? Mana buni olib ol. Meni ham safingizga qo'shing. Yana senmi? Hali yozsan. Birga jang qilaman. Axir mamlakat xavf ostida. Joningdan to'ygan bo'lsang mayli, qo'shilaver. Qora kemalardagi hammada shunaqa qurolmi? Ha. Bundan uzunlari ham bor. Ojizlar quroli. Xuddi suv uzatishday oson. Lekin g'oliblarni sud qilishmaydi. Eson-omon qaytishingiz uchun duo qilaman. Bu shunchaki musobaqa.
Tiyamaru ikkimiz. Sizni qala darvozasi oldida kutamiz. Ketishim kerak. Navbatdagi. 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 Hisobchilardan Uyeki Yosikuni. Uyeki Yosikuni? Ha. Yo'ldan qochinglar. Qal'a boshlig'ining o'g'liman. Tsuzimura Haykuro. Marhamat. Navbatdagi. Navbatdagi. Sobiq bosh soqchi. Kurita Matayemon. Kurita, siz ham qatnashasizmi? 50dan oshganlar ham qatnashishi mumkin ekan. Navbatdagi. Navbatdagi. Ismingiz? Ismim Kumanosuke Etanoma. Keyingisi. Keyingisi. Yugurish musobaqasini boshlaymiz. Asl Annaka jangchilaridek yuguring. Hop. Tayyorlan. Azizim. Ota, ota. Hoy. Uesugi, kelishuvimiz esingdan chiqmasin. Xo'pmi? Ahvolingiz yaxshimi? Ha. O'zib ketaveraymi? Ha. O'taver dedi. Qurol bardor Uekidan ruxsatsiz o'tib keta olmayman. G'arbda boshqacha yugurishadi, bilasizmi? Qanaqa? Bunday. Yengilroq ekanmi? Ha. Menga to'g'ri kelmaydi. Isuke, sen urinib ko'r. Bunga qarilik qilaman. O'rganganimda yuguraman. Nima bo'ldi? Tuzukmisan? Belim og'rib qoldi. O'zingni avayla, qani olg'a. Yuguramiz, yuguramiz. Unga hech nima qilmaydi. Ketdik. Yugur. Yugur.
Sodimura. To'g'riga. To'g'riga. Hali uzoqmi? Charchadim. To'g'riga. Hali uzoqmi? Yetay deb qoldik. Shu atrofda edi. Ana umi? Ha ha, ehtiyot bo'ling. Tuzukmisiz? Qani, ko'rsat. Menga ham xo'jayin. Qani o'tar. Menga ham. Tezroq. Tezroq. Ko'tar. Bir, ikki. Ko'tar. Bir, ikki. Ko'tar. Bola qol. Ko'tar. Yuringlar, ahmoqlar. Hozir. Ninjaymon, noto'g'ri ko'taryapman. Sen oldinga o't. Bol. Bol. Men yutishim shart. Xo'p, xo'jayin. Men yutishim shart. Chaqqonroq, tezroq yuguringlar. Ketdik. Tezroq. Yugur, yur. Shoshmanglar. Qoch. O'tib ketay. Nari tur. Qayerda eding? Men bilan bellashma. Qayerda eding? Baribir yenga olmaysan. Orqada. Sudzimura haykurumisiz? Shunday. O'taveringlar. Minnadormiz. Okadzima, momose, ortimdan. Kakizaki Kazumamisiz? Ha, o'tavering. Rahmat. Oddiy jangchi Usagi Hironosingmisiz? Ha. O'tavering. Minnadorman. Mana. Zinay. Hech charchaganga o'xshamaysan. Yo'q. Qansirab qoldim. Chiniqqan ekansan. Hoy, darvozadan uyekisiz chiqib ketaveramizmi? Bilasizlarmi? Dam olib olmasak, maraga yeta olmay yo'lda yiqilishimiz aniq. Bir pas nafas roslab olaylik. Aytganday. Bu gal unga nima sovg'a qilding? Yil oxiridami? U shirinxo'r. Shirin kulcha berdim. Men ham. Men ham. Senchi? Hammamiz kulcha jo'natibmiz. Karasava, senchi?
Nima eshitmadingmi? Sovg'a haqida gapirdik. Yo'q, bermadim. Uni qara ya. Hech narsa bermabdi. Maqom oshmaydi endi. Orqaga qaytib Uekidan xabar olish kerak. Orqaga qaytib Uekidan xabar olish kerak. To'g'ri. To'g'rimi, Karasava? Borib kelaman. Senga ishonamiz. Omadingni bersin. Rahmat. Ustoz. Ha. Tuzukmisiz? Tuzukman. To'xtamaymiz, to'xtamaymiz. Ustoz. Darvozagacha oz qoldi. Janob Mudaymon. Nima bo'ldi? Men siz ketaveringlar. Sensiz? Isuki. Janob Mateymoning yonida bo'l. Qichqirma. Ketdik. Tuzukmisiz? Ehtiyot bo'l. Xo'p. Sirpanchiq ekan. Xo'p. Ehtiyot bo'l. Ehtiyot bo'ling. Xo'p. Qoyil, mana yetib keldilaring. Marhamat. Suv, bodring, guruch bor. Yana shirin kulchalar ham olinglar. Bo'linglar. Men qaytishga ruxsatnoma beraman. Tsuzimura Haykuroman. Uyesegi Hironosuinman. Kakizaki Kadzumaman. Masofani yarmini bosib o'tdingiz. Ruxsatnoma olganlar ibodatxonaga ta'zim qilib qaytib ketavering. Okazima Togoman. Tuzukmisiz? Ibodatxonani unutmang. So'ng qaytaverasizlar. Boringlar. Ketdik. Ozgina yeb olaylik. Okazima. Yugur. Boringlar, men ham g'oliblikni istayman. Tsuzimura birinchi bo'laman deb o'ylayapti. Ha, to'g'ri. Ruxsatnoma. To'xtang. Bir daqiqa.
Siz malika yok yeysiz, şunday mı? Yok. Yoldan kaçınlar. Min itanoma kumano sukayman. Siz not kesip yubarsak kellemiz ketadi. İltimos hanım. O'tinaman. Otangiz hukmdorimiz sizni o'tkazmaslikni buyurgan. Sizni darvozadan chiqaza olmaymiz. Iltimos, o'tinaman. Hukmdor sizni ushlashni buyurgan. Zot oliylari, bizni kechiring. Ahvolimizni tushuning. Iltimos qilaman. Zot oliylari, bizni tushuning. Yolvoraman. Yolvoraman. Qoy. Nega dam olib o'tiribsizlar? Samuray emasmisizlar? Yuguringlar. Qoy. Qani? Ustoz. Oyog'im Isuke. Sen yuguraver. O'zingizni qiynamang. Men siz yuguraver, to'xtama. Qani bor? Yo'q. Ketaver. Yo'q ustoz, sizni tashlab ketmayman. Meni o'ylama. Yugur, yugur. Oyim menga tayinlagan. Oying nima dedi? Menga qilgan yaxshiligingizni qaytarishim zarur. O'rni kelsa, sizga g'amxo'rlik qilaman ustoz. Sizni tashlab ketmayman. Mayli. Isuke, yuguramiz. Ha. Ketdik. Ketdik. Bu yeki? Ot nega? Bu ot musobaqa uchun emas. Nima bo'lyapti? Bu yeki? Zinay. Edo'dan mehmonlar kelishdi. Samuraylar holdan toyib qal'aga yetib borgach hujumga uchraydi. Tayyordir. Bunga xatim sababmi? Ha. Sen o'z ishingni bajarding. Meni adashtim. Bu yugurish musobaqasi xolos. Hech kim Siyogunga qarshi fitna o'ylamagan. Buni yaxshi bilasan. Gap bunda emas. Biz Siyogunga xizmat qilamiz. Annaka qavmiga emas. Ularni qal'aga kiritish kerak emas. Bu xato. Zinay. Qasamni buzganga jazo og'ir. Annakadagi ayg'oqchilar faqat biz emas. Biz ninja avlodimiz. Sababi shu. Rahim shafqat boshinga yetadi. Baribir tushunarli. Unda o'lasan. Uyaki. Uyaki. Oh, tushunarli.
Ahmoq. Qoyinning jazosi o'lim. Janob Murata. Kim bular? Qayerdan sizlar? Hujjatingizni ko'rsating. Ismingizni ayting. Eshitmayapsanmi? Yordam bering. Yo'q, o'ldirmang. İltimos. O'ldirmang. Rahim qiling. O'ldirmang, o'ldirmang. O'ldirmang. O'ldirmang, yolvoraman, o'ldirmang. O'ldirmang, yolvoraman, o'ldirmang. Yolvoraman, o'ldirmang. O'ldirmang, yolvoraman, o'ldirmang. Meni kechiring, yolvoraman. Darvoza soqchilarini bir zumda yer tishlatdik. Endi qal'aga yo'l olamiz. Lanati. Janob Sudzimura, shu yerdan kesib chiqsak bo'ladi. Ortimdan yuringlar. Tegma menga. Siz Malika Yuki'siz, ha? Karasava, o'zing aslida kimsan? Yarangizni ko'rib qo'yay. Nima bo'ldi o'zi? Darvozaga hujum qilishdi. Qalaga qaytib borishim kerak. Afsus sizga haqiqatni ayta olmayman, Malika.
Ogazima. Bu rostdan qisqa yo'lmi? Ha. O'sha so'qmoqdan ketaverganimiz yaxshi emasmidi? Bu yo'ldan darvozani aylanib o'tamiz. Yordam ber. Ko'zingga qara, ahmoq. Aybdorman. Aybdorman. Men ketdim. Okazima, qimirlama. Qochdik! Qochdik! Janob Tsuzimura, momosi sizni pastda kutyapti. To'xta, yo'q. Okazima, xoyin. Ana. Malika Yuki. Tirik ekansiz. Zot oliyalari. Qo'limdan ushla. Zot oliyalari. Malikam. Sog' omonligingizdan xursandman. Qarasava, tushuntir. Jinursen nimalar bo'lyapti? Bizga Siyogun odamlari hujum qilishdi. Otni ol. Nega bunday qilishyapti? Samuraylarni yig'ib qal'aga qaytaraman. Karasava, boshimizga falokat tushdi. Ehtiyot bo'linglar. Sen ham. Karasava. Bunga aloqang yo'qligini bilaman. Okazima, hoy, sizlar Tsuzimura bilan Momoseni ko'rmadinglarmi? Yo'q. Kutib o'tiribmiz, ikkalasidan ham darak yo'q. U yakini kutmasak bo'lmaydi. Kutib turibmiz. Bugun negadir o'zingga o'xshamaysan. Yo'q, ichingga kimdir kirib olganday. Shunchaki bugun rosa terladim. Endi tuduqlanmayapsanmi? Okazima josus. Hammamizga hujum qilishdi.
Hamma darhol qalaga qaytsin. O'lim quvganda yuguringlar. Xo'p. Ortimdan olg'a. Shu yerda kutinglar, pistirma o'rnatinglar. Hamon o'shanday isqirt shaharcha. Tayyor turish zarur. Oldin ham odobing yo'q edi. Shaharni himoyasiz qoldirish yaxshi emas. Xo'sh, endi nima qilasan? Isyon boshlayapsanmi? Urush ochmoqchimisan? Shahar va qal'a bizning qo'limizda. Seni chuvalchangday ezib tashlaymiz. Yaponiya o'zgaryapti, hukmdor. Bu 45 kalibrli Colt. Nomi tinchlikparvar. Bu amerikaliklarga o'xshagan yovvoyilarga kerak. Bizning davlatga emas. Qanday xatting sig'di, yaramas. Seningcha bari sir rejadagidek ketyaptimi? Hayabusa, aldanib qolma. Qademay, odamlarim yetib kelishadi. Kimning ishi bu? Jinnarsan. Dushman shaharga yo'l olgan. Yugurdik. Tayyorlan. Egil. Yot. Thank you.
Ortumdan! Yat! Yat! Olga! Malika! Hani gittik. Yugurduk. Thank you.
Kiranasir, men g'olib bo'lay, 10 riyo beraman. 22 riyo. Yuki. Otta! Kadziro, sen ham ulardanmi? Xudoga shukr. Omon qaytdingiz. Azizim. Misutsu. Zot oliyalari. Bu senga, ol. Tiomaru. Xizmatingdan minnatdorman. Rahmat. Qal'ani seni qaramog'ingga qoldiraman. Zot oliyalari. Ustoz. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Hammasi o'lik. O'lgan. Isuke. Hukmdorimizni himoya qilishimiz kerak. Yugurdik. Xo'p. Isuke. Ha. Kiyimim halal beryapti. Isuke. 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 Xayriyat yetib kelishdi. Janob. Qoyilman. Marraga yetib kelganlarning barchasiga rahmat aytaman. Jasoratingiz, chidamingiz tahsinga loyiq. Endi aminman. Boshimizga qanday kulfat tushmasin, uni yenga olamiz. Chunki kuchlimiz, birdammiz. Hmm.
Yürüyün. Dam olun. Men gapirmoqchiman. Sizga xiyonat qildim. Aybimni o'lim bilan yuvishga izin bering. Faqat bir iltimosim bor. İltimos, oilamga shafqat qiling. Zinay hayotini xavfga qo'yib. Sizni qutqardi ota. Shoshmang. Zinay Karasava Edo'ga noto'g'ri dori buyurtirganchamasi, o'lishiga bir baxya qoldi. Shundaymi? Ha? Ha. Tirik qolgan ekansan, senga bir topshirig'im bor. Edo'ga boshqa dori buyurtirasan. Ota. Buyurtmani o'zim yetkazaman. Edo'ga men boraman. Bu shartnoma eski zamonning tugashi, yangi davr boshlanishi demakdir. Ikki buyuk xalq, Yaponiya va Qo'shma Shtatlarning yorqin kelajagiga ulkan qadam. Yaponiya va Qo'shma Shtatlar yangi davrga qadam qo'ydi, deyapti. Yaponiya uchun yangi davr boshlandi. Marafondan so'ng 20 yil o'tgach Samuraylar davri ham tugadi. Har yillik samuraylar marafoni Annaka shahri. Annaka qavmi samuraylar yugurish musobaqasini o'tkazgan 1855-yil Yapon marafoni paydo bo'lgan yil hisoblanadi. Rejissor Bernard Rose. Prodyuserlar Jeremy Thomas, Tasiaki Nakadzava.
Film O'zbekiston tarixi telekanalida o'zbek tiliga o'girildi.